internetda pul ishlashni istaydigan muxlislarimiz diqqatiga mazkur yo'nalishda juda katta tajribaga ega bo'lgan Uzcash kanalini taklif etamiz. Ushbu kanalda siz nafaqat internetda pul ishlashni, balki o'sha pullaringizni qanday qilib chiqarib olishni ham o'rganishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgidek rolik ostida qoldiramiz. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz uchun juda qiziqarli bo'lgan va hali aytilmagan eng antika tarixiy shov-shuvlarga boy ma'lumotlaringizla siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Ispaniya qirolligi tarixida bo'lib o'tgan eng qonli kunlarni o'zida aks ettiruvchi turfa ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tarix sizga muntazir. Tarix zarvaraklarida Ispaniya qirolligi nomi ila tilga olinadigan davlat aslida Ispaniya qirolligi bo'lib, Aragon qiroli Ferdinand II va Kastiliya malikasi Isabella I'ning birga turmush qurishi bilan shakllangan davlat hisoblanadi. Shuni hamisha yodda saqlashingizni istagan bo'lardikki, to Ispaniya birlashgunga qadar aniq sanalarda 1469-yilgacha Ispaniya qirolligi degan davlat tarixda bo'lgan emas. Ispaniya hududida u paytlarda diqqat qiling, Portugaliya, Kastiliya, Aragon va Navarro qirolliklari mavjud bo'lgan xolos. Ispaniyani 711-yilda arab xalifaligi butunlay qo'lga olgandan keyin bu yer aholisining aksariyat qismi islom dinini qabul qiladi va tabiiyki, Ispaniya yerlaridagi masjidlar soni nasroniy cherkovlaridan ko'ra ko'pni tashkil qila boshlaydi. Shu bilan birga, Ispaniyada e'tibor bering, yevreylar, ya'ni yahudiylar ham istiqomat qilgan bo'lib, ularning o'z dinlariga aloqador cherkovlar ham son jihatdan anchaginani tashkil qilgan. Endi mavzuga taalluqli bo'lgan faktlarni bayon etamiz. Biz hali eslatgan 1469-yilda Ispaniyaning ikki yirik qirolligi Aragon va Kastiliya nikoh yo'li orqali birlashtiriladi. Bu esa Ispaniya hududida istiqomat qiladigan nasroniy bo'lmagan aholi vakillari uchun fojia degan gap bilan izohlanardi. Sababi Aragon qiroli Ferdinand ham, Kastiliya malikasi Isabella ham nasroniy edi. Birinchi bo'lib malika Isabella eri sanalgan qirol Ferdinandga Ispaniyani boshqa din vakillaridan tozalashni maslahat beradi va qirol tabiiyki suyukli xotinini maslahatini qabul qiladi. Birinchi bo'lib Ispaniyadan qariyb 700 yildan buyon istiqomat qilib keladigan musulmonlarga qirol tinch yo'l bilan chiqib ketishni maslahat beradi va ular mamlakatni tark etadilar. O'z navbatida qirol Ferdinand musulmonlarga ta'ziq o'tkaza olmasdi, negaki boshqa islom dini vakillari Ispaniya qirolligini shu zahotiyoq zabt qilib o'ch olishini yaxshi bilardi. Ispaniyada qolgan yevreylarga esa u o'z ta'ziqini o'tkaza olardi va shunday bo'ldi ham. Mana fakt. 1483-yilda Ispaniya inkvizitsiyasiga Thomas Torque Madaning rahbar bo'lishi bu jarayonni qonli ko'rinish kasb etishiga asos bo'lib xizmat qildi. Inkvizitor Thomas 1492-yilning 31-mart kuni qirolga qirollik hududidagi yevreylarning chiqib ketishini qonuniylashtiruvchi dekretni imzolatishga erishadi va bu hujjat tarixda Algamber Edicti nomi ila tilga olinadi. Unga ko'ra mamlakatdagi nasroniy bo'lmagan aholi vakillari nasroniy dinini qabul qilishi yoki 3 oy muhlatda uni tark etishi kerak edi. Biroq bu holat umuman ro'y bergani yo'q. O'z dinidan kechib nasroniylikni qabul qilganlar marrallar deb atalib, ular doimo inkvizitsiya nazorati ostida bo'lishgan. O'shanday nazoratlardan biri esa juda ko'p qon to'kilishi bilan xotima topgan. Endi isbot. 1490-yilda Ispaniya qirolligining La Guardia shaharchasida yashaydigan yevrey Benito Garcia'ning yuklari orasidan inkvizitsiya qonli diniy marosim o'tkazgandagina ishlatiladigan buyumlarni topadi va uni sheriklari bilan birga uzoq qiynoqlardan keyin aniqrog'i 1491-yilning boshida inkvizitsiyaning yertolasiga qamashadi. Ayblovga ko'ra gumon qilinuvchi Garcia va uning o'zi kabi yevrey sheriklari La Guardialik ko'zi ojiz ayolning Cristobal ismli o'g'lini yuragini sug'urib olib o'sha qonli diniy marosim o'tkazishda foydalangan va bolakayni tiriklayin xochga qoqishgan. Bu voqea La Guardia atrofidagi g'orlardan birida sodir bo'lgan. Inkvizitor Thomas qonli jinoyat sodir etilgan hududni ko'zdan kechirgach, o'sha davr hujjatlariga ko'ra jinoyatni isbotlovchi dalillarni topgan. Bu degani xochga qoqilgan bolani topgan degan gapdir. Lekin murda hech kimga ko'rsatilmagan. 1491-yilning 16-noyabr kuni Garcia va uning sheriklari xalq oldida sud qilinib, gulxan
Ispaniyada tiriklayin yoqilgan. Aynan o'sha voqeadan keyin esa Ispaniya ko'chalarida yevreylarni yoppasiga qirib tashlashga kirishilgan. So'nggi statistik ma'lumotlarga qaraganda, omon qolgan yevreylarning soni 100 ming kishidan ortiq bo'lib, ularning aksariyat qismi Portugaliya, Turkiyaga, Italiyaga va Shimoliy Afrikaga qochib ketgan. 1508-yilda Venetsiyada vafot etgan yevrey olimi Itsxak Abrabanel o'zining Maymonida asarida bu kunni, ya'ni yevreylarning ommaviy qirib tashlanishini quyidagi gaplar bilan yozib qoldirgan. Bu kun Ispaniya ko'chalari qon isidan to'ydi. Ariqlardan oqayotgan qonlarni qachonlardir kishilar eslashiga umid bog'lashdan o'zga choramiz yo'q. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz bilishni istagan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.